Aziz do'stlar, bugun sizlar bilan yangi video ham chiqdi. Bugun bizlar выживания ni kuchaytiramiz. O'sha paytda men выживание qilgandim. Uni afsus, nima deydi, kameraga olish esdan chiqib ketibdi. U paytda men xuddiki kameraga olayotgandek gapiribman, boshqa qilibman. Xullas, uzr. Bugun mana shuning uchun buni birinchi qism qochay. Birinchi qism deymiz. Ey, maraz, yo'qol. Shuning uchun shunday bo'ladi. Hammaga omad tilayman. Videoni boshladim. Xo'p. Sen maraz boya menga teginuvdingmi? Maye. E, mayeli. Mana buni olamiz. E, manga ham kerak. Sen boya lamangni men aptimni olib keladingmi? Maye. Uxlading bitta. Temir ko'rib qoldim boya. Nega jon ketmagan deysizlarmi? Xuddiki jonsizdan olgan deyman. To'g'rimi? Ammo men buni voyna kuchaytirdim. Mana bunday. Mana bu joyda, mana bu, mana bu. Terini olib ko'rsak joyda. Kirkaga kirkan qo'sh, kirkaga kirkan qo'shirdim. Shuni bo'lib. Olmasdan yarim jonli. Yana bitta olmasa yarim jonli. Qochay, qo'y, aptingni o'zi lama chichib o'tiribdi. Vo, sabzilar. Sabzilar juda kerak. Qolib ketdi. Mana bu ham. Uzr, brat. 5 kunlik kechirasiz. Xo'p, bratishga mazza qil, mazza qil, mazza qil, mazza. Ye, qiyshiq apti. Bu ham yegib qo'yamiz. Mana, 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 mana. Hech qanday kreativlik ham bo'lmaydi bu yerda. Davay. Mana meni uyim. Mana. Mana uyimni ham ko'rsataman. Qanday yaxshi. Menda o'lik ana bir nima gast. Onasini qidiraman deb o'lib qolgan. Xullas, tushunasiz sizlar. Oh, men bu yangilanishda juda yoqdi. Nima qilmoqchiman? Menda yotamni kimdir egildi bo'pti o'zi. Qaysi bir kelsa shuni uraman. $100, $100 bo'la. Uxla. Ye, nima edi bu? Qutqar meni, arvoh qo'yib oldi. He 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 he. Hop. Hop. Paqir esa boramiz bundan. Hop. Buni ancha payt o'stirish kerak endi. Bunga juda ko'p vaqt ketadi. Yillar ketib qolsa. Ta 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 ta. Shoqacha borib kelaman men bitta suvdirib. Chiqish borish nima deyam, tili kelishmadi. Tushishga tushaman, xolos shu tushishga tushaman. Chiqishgachi. What the fuck, lekin buni tirik qilmasam o'zim qanday yashayman? Vodat. Voy, o'lmasam, yo'ma yuragim saqlanib qoldi. Orqamda bitta botlar bratishga turgan ekan. Shunda ham bot o'ynadimi? Osuvdi. Maraz. Musar. Almazga o'xshatamiz buni. Ammo bu almaz bo'lmaydi. Hop. Hop, qo'y. Malades. Muhammad deb aytdilar, kirib bir men ko'rib qolmasin-da. Ko'rib qolsang ko'chsan, tushunding? A? Malades yoqqa qarab tur, erkak kishini ishi. Ey, olay suvda asabga o'ynayvording. 2 soatdan beri. Vayda! Ado bo'ldi bu mendan. Osudigarri. Emas, u chiqib ketdi. Hop, Bedors MC. Texnologiya, texnologiya. Texnologiyani ham davri tugadi endi. Nimani davri boshlandi? Kimga eshitildi bu sound? Mayli, menga eshitildi faqat. Sizga eshitgan bo'lsa, kommentga like bosing. Kommentga ham o'zim yozib qo'yaman. Bir nima deyman hozir. Hop, hop, hop. Ana endi tiniq eshitdinglar. Shu ovozni kim eshitgan bo'lsa, like bilan podpiska ikkalasini ham bossin. Qo'rqyapman borki, bratchikalar, bratlar. Uzrasizlar. Hozir tepamda shunday qo'rqinchli maxluq turgan bo'lsa. Mayli, bugun jonli efir deyapman. Bugun videomiz ham tugadi. Ikkinchi qismini chiqish uchun 500 like qilsanglar chiqadi bu выживание. Lekin qo'rqitdi mana bu joydan. Keyingi qismda aniq boraman, ishoninglar. Mayli, bo'pti.